Assalomu alaykum hammaga. Ko'pchiliklarning talabiga binoan Leapmotor mashinalarimizni olib kelib qo'yganmiz. Qoraga apelsin yoki qoraga qora salon bo'ladi. Наличие da bor. Tashqi ko'rinishdan lidar qismi и ruchkalar chiqib turadigan bo'ladi. Elektr запас ход lari 280 km bo'ladi. Marhamat, tashqi ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. И salon qismidan, xo'p. Apelsin salon yokida темный баклажан salon bo'ladi. Ya'ni to'q баклажан цвет. Informatsion tablosi kattalashgan. Bari o'rinda холодильник bo'ladi. Беспроводной ham telefoningizni беспроводной зарядка beradi, ham sovutib beradi telefoningizni qizib ketmasligi uchun. Undan tashqari to'rtta сиденье ni massaj funksiyasi qo'shilgan. Ham isitadi, ham sovutadi, ham massaj funksiyasi qo'shilgan. Va undan tashqari ko'rishinglar mumkin. Mana orqa taraf двухзонный климат контроль lari, monitorlari, сиденье lar, massaj, hamma funksiyalari bor. Bu eng full наличие da sanoqli qoldi. Ulgurib qolinglar, shoshilib qolinglar. Naqd yoki avtokreditga chiqazib beramiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerimni yozib qoldiraman. Shu nomerga aloqaga chiqaverasiz.